30 mart kuni prezident Shavkat Mirziyoyev rasmiy tashrif bilan yurtimizga kelgan Vengriya bosh vaziri Viktor Orbanni Ko'k saroy qarorgohida qabul qildi. Bu yerda oliy martabali mehmonni rasmiy kutib olish marosimi bo'lib o'tdi. Unda faxriy qorovul saf tortdi va delegatsiyalar vakillari hozir bo'lishdi. Odatga muvofiq ikki davlat madhiyalari yangradi. Dastlab davlat rahbarlari tor doirada muzokara o'tkazishdi. Unda siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, moliyaviy, texnik va madaniy-gumanitar sohalardagi hamkorlikni rivojlantirish istiqbollari muhokama qilingan. Keyinchalik muzokaralar ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari ishtirokida kengaytirilgan ko'rinishda davom etdi. Davlatimiz rahbari pandemiya sharoitiga qaramay Vengriya delegatsiyasining shunday kengaytirilgan tartibda O'zbekistonga tashrif buyurgani o'zaro do'stlik va hurmat mustahkam ekanidan dalolat berishini ta'kidlab, tor doiradagi muzokaralarda hamkorlikning ko'plab nuqtalari haqida so'z borganini aytib o'tdi. Muhtaram bosh vazir janoblari, hurmatli delegatsiya a'zolari, siz azizlarni serqiyosh va saxovatli O'zbekiston zaminida samimiy qutlashdan g'oyat xursandman. O'zbekistonga xush kelibsiz. Pandemiya sharoitiga qaramasdan Orbin janoblarining yurtimizga katta delegatsiya bilan kelganlari do'stligimiz naqadar chuqur va mustahkam ekanidan dalolat beradi. Siz orqali butun vengr xalqiga o'zimning samimiy salomlarimni yo'llashga ijozat etgaysiz. Ta'kidlash o'rinliki, siz bosh vazir sifatida salkam 20 yil davomida Vengriyada ishchil islohotlar o'tkazib, mamlakatning dunyoning jadal rivojlanayotgan davlatlar qatoriga olib chiqdingiz. Sizning rahbarligingizda ijtimoiy iqtisodiy sohada sanoat, bank, moliya, soliq, xususiylashtirish, qishloq xo'jaligi, ta'lim, sog'liqni saqlash kabi tarmoqlarda katta yutuqlar qo'lga kiritilgani har qancha tahsinga sazovordir. Vengriyaning tarixan qisqa muddatda demokratiya tamoyillari va bozor munosabatlariga asoslangan samarali tizim barpo etish borasida erishgan ilg'or tajribalari biz uchun ham g'oyat muhimdir. Xalqlarimiz va davlatlarimizning azaldan mushtarak tarixiy ildizlar, yaqin birodarlik rishtalari umumiy madaniy meros birlashtirib keladi. Bugungi kunda esa Vengriya bizning Yevropadagi an'anaviy va muhim sheriklarimizdan biri hisoblanadi. Birgalikdagi intilishlarimiz bilan aloqalarimizda katta ijobiy siljish kuzatilayotganini alohida ta'kidlamoqchiman. Albatta, so'nggi 4 yilda davlatlarimizning o'zaro savdo aylanmasi hajmi salkam 3 barobarga o'sdi. Vengriya biznesi O'zbekistonga ishlash uchun katta qiziqish bildirayotganini bizni ayniqsa mamnun etmoqda. Jumladan farmatsevtika, qishloq xo'jaligi, chorvachilik, baliqchilik, turizm va boshqa yo'nalishlarda Vengriyaning yetakchi kompaniyalari bilan yangi investitsiya loyihalari ustida jadal ish olib borilmoqda. Kecha Toshkentda ishbilarmonlar kengashining birinchi majlisi muvaffaqiyatli bo'lib o'tdi. Unda erishilgan barcha kelishuvlar hamkorligimizni yanada rivojlantirishga xizmat qilishiga aminman. Shu ma'noda Vengriyaning OTP banki O'zbekiston ipoteka bankining davlat ulushini xususlashtirishda ishtirok etishni boshlaganini qizg'in biz kutlaymiz. Nafaqat bank sohasida, balki qishloq xo'jaligida, sanoatda va eng asosiy futbolni rivojlantirishda ham yangi loyihalar bo'yicha ishlashimizni kelishib oldi. O'z navbatida Viktor Orban tashrif taklifi uchun minnatdorlik bildirib, O'zbekiston va Vengriyani boy madaniy tarix bog'lab turishiga urg'u berdi. Biz Vengriya xalqi yaxshi biladigan va juda hurmat qiladigan yurtga tashrif buyurdik. Qadimiy tarixini saqlab kelayotgan mamlakatlarga ulkan havas bilan qaraymiz. Vengriya Yevropadagi o'ziga xos davlatlardan biri. Biz o'zimizni xuddi dengizdagi oroldek his qilamiz. Atrofimizda qardoshlar yo'q, do'stlar ham ko'p emas. Bizni tarixning o'zi sharq bilan bog'lab turganini his qilamiz. Ayniqsa Markaziy Osiyo mintaqasi bilan. Siz ta'kidlaganingizdek, bizda ko'plab sohalardagi hamkorlikni rivojlantirish imkoniyatlari mavjud va Vengriya ular ustida ish olib borishga har tomonlama tayyor.
O'zbekiston va Vengriya xalqlarini mushtarak tarixiy ildizlar, yaqin hamkorlik rishtalari birlashtirib keladi. Bugungi kunda esa Vengriya O'zbekistonning Yevropadagi muhim sheriklaridan biri hisoblanadi. Birgalikdagi intilish va amaliy ishlar natijasida shu sheriklik yildan-yilga mustahkamlanib bormoqda. Prezidentimiz ikki mamlakat hududlari o'rtasida sheriklik aloqalarini o'rnatish, har yili mintaqalar forumini o'tkazish taklifini bildirdi. Vengriya qishloq xo'jaligi, mevalarni saqlash va qayta ishlash, baliqchilik hamda urug'chilik sohalaridagi ilg'or tajriba va texnologiyalar bilan almashishga tayyorligini bildirdi. Tomonlar Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi kabi xalqaro va mintaqaviy tuzilmalar doirasida ham bir-birini qo'llab-quvvatlab kelmoqda.